Alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Diser. Bugun men ot olgani bormoqchiman. Qani bo'lmasam ketdik. Siz like va подписка ni bosib qo'ying, iltimos. Bu meni motivatsiyamni oshiradi yana ham. Go! Ha, do'stlar, hozir go deb baqirgan Arabboy. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan birgalikda men Arabboy. Bugun sizlar bilan biz ot olgani boramiz. Qanunda go! Tanidinglarmi? Вот Arabboy yonimda-da. Mer oldiga kirib chiqar. Assalomu alaykum, Mer. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, tuzimsiz? Ha, ha. Nimaga kelding, Diser? Hozir hosilot olib kelib beraman. Ish yo'qmi menga kim? Yo'q, yo'q. Ha, bo'ldi, xo'p, rahmat. Olib kelaman. Shuni olib kelib. Ha. Do'stlar, ish yo'q ekan. Urra! Endi qayerga boramiz? Ot olib kelishimiz kerak. Lekin ot uni egar olish uchun pul bo'lishi kerak. Pul bo'lishi uchun ishlash kerak. Ishlash uchun xullas shunaqa-da, do'stlar. Bir-biriga ulashib ketaveradi. Gapirmaysizmi, Arabboy? Do'stlar, esimdan chiqibdi. Arabboy Arabboyga ham obuna podpiska bosishni esdan chiqarmanglar. U yerda Uzubi Mohim va yana bir nechta odamlar o'ynagan maktab videosi olganmiz. Da. Qayerga qo'ygan edim? Зажигалка ni uyda yoqib qo'yib ketmasam uy sovib ketadi, do'stlar. Qayerga qo'ygan edim зажигалка ni? Ha, вот, все topdim. Shuni gazni yoqib qo'y, ну, pechkani yoqib qo'yaylik, do'stlar. Bo'ldi, do'stlar. Endi solib qo'yamiz. Endi yo'lga otlanamiz. Albatta men mashinada borman, piyoda boraman, chunki buni qaranglar. Men o'zimga kravat zakaz qildim. Shu yerda turibdi. Hali ham, hali olib kirib ketganim yo'q, olib kirib ketishim kerak. Uncha mazam yo'q. Bu yerga eshik darvoza qilayotgandim, o'xshamadi. Eshik to'g'rirog'i. Araba gapirmaysizmi nima? Tilingiz yutordingizmi? Ha, tilim yutordi. Sekin ketaveramiz endi. Nima ham qilardik? Sekin pul bor, xavotirlanmang. Voy, ketmonni qo'y. Voy, merga narsani. Voy, esim. Diser. Degan paytda Nima? Men siz uchun Kutayotgandim. bitta qo'shiq bor-u. Qaysi? Paka pak, paka Ha, pak. da, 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 o'sha qiladi. Xuddi shunaqa qiladi hozir sizni. Men ketmonni olib turay, hozir ketmonni qo'ymadim uyda menda. Aytsa, voy, yana qoldi tashlab turib. Ketmonni tashlab turib, ketmonni olib turib, hozir tashlab yuborgan, tashlab yuboryapman. Ketmonni olib turib, nima ketmonni oldim deyapman. Hozir hayron o'tirib, oy, narsalar olib bermadimi hosilda dedim. Paka pak bo'laman hozir. Voy, ochilmayapti. Voy. Kirib olamiz. Bir chekkadan mo'ra-mo'l. Kirib olamiz. Voy! Bitta chirik chiqdi. Sovuq kunida bug' bormi suvga tushib? Da, da, da. Nima qilamiz endi? Olish kerak. Voy, voy, voy. O'zim mana ham kasalman. Gigiyenaga sherida. Do'stlar, suvga tushganim sababi chunki mevalar yo'q. Qanaqa meva? Hosillarni tushib ketdi. Voy, yana tushdimi? O'zi kech tushyapti. Ertaroq borib kelishim kerak. Palatka olaman shekilli. Tunagani. Bo'lmasa deysiz. Hozir siz Ertaga boramiz do'stlar. Ertaga borishingiz kerak. Hozir ekib sekin qani quyosh? Ha, уже botyapti do'stlar, ko'rdingmi? Quyosh beda bo'lganda, вот quyosh beda bo'lganda ham boraveradi, chunki obed bo'lardi. Hozir уже soat hozir ko'ramiz do'stlar. Soat necha bo'lganini hozir ko'rib beraman. Ozgina kasal edim. Ana. Ko'rdingizmi deysiz? Biz bir pasda kasal edingiz. Undan oldin ham hozir videoni qaytarib ko'ramiz. Undan oldin ham yo'talgan edim. Do'stlar, hozir telefonimdan ko'rib beraman. Hop. Soat to'rt yarim bo'libdi do'stlar. To'rt yarimda kim boradi hozir? U yoqqa 4:32 bo'libdi. Men bormayman masalan, ertaga boramiz. Hozir men uy ko'chalar. Bu bizga kerak emas-ku, to'g'rimi? Chirgan kartoshka. Merga berib qo'ying, yeb o'tiradi. Da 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 da. Rosa o'ziga mos katta. Mer xonasi ekan. Uyda ekan, qanaqa xonasi? Assalomu alaykum, me. Uzr. Vaalaykum assalom. Nimaga kech qolding deysan? A, otagani boraman deb turib, otagani ketib boribman keyin. Ketmon nimaga oldim deb turib qaytdim-da keyin. Mana shu boshingga bitta uraymi? Nima, o'zingga sindan chiqib qolsang bo'lmaydimi? Nima qilish kerak bo'pti, men solib qo'yapman. Ha, ha, sol. Xo'p. O'zi 2 hafta oldin berganman. Ha, bo'pti deysan, senga yarmi. Hosilni yarmi senga. Ha, bo'ldi, sol bo'ldi. Men boring. Boshingiz yursa. To'rtlam merdi g'alati jinni odati bor. Solib bo'lgandan keyin bo'pti, yarmi senga deydi. Jinni odati bor, e. Da, в общем, jinni da. Xo'p. Do'stlar, nima qilishini bildilarmi, bilmadilarmi? Ona yerda to'g'rilab qo'yishim kerak. Lopatka lopatka. Qanaqa buni olyapman? Ikkitadan olib kelib qo'yaman, ehtiyot shart. Ser. Da. Bitta Arabboy bilmaydi, meni yashirin joyim bor va obunachilar biladi qayerdaligini. Bo'ldi. Diser. Da da. Uyga kiringda bitta narsa. Voy, chiqdim. Bitta narsa bor edi. Uyga kiring, zo'r narsa bor. Da, uyga kiring, uyga kiring. Juda. Uyingiz bir bor tepasiga chiqib, Hı. Men chiqdim. shu yerda to'xtang. Hı. Orqangizga qarang. Ha. Ajdar xotiningizmi o'zi? Yo, nima? O'zi ko'p tug'ilibdi. Biz hazillayapsan. To'rt marta yutganman. Men nima qilish kerak? Kuchliman, to'g'rimi? Obunachilar biladi. Qani bo'lmasam biza uxlaymiz. Nima bo'ldi? Ot olgani boraman degandim do'stlar. Hozir. Ana 7 bo'libdi. Как раз ketishim kerak do'stlar. To'xtanglar, men o'zimga yegulik olib olishim kerak. Qornim ochib ketadi. Bola. Diser kechasi bilan uyqusirab chiqqan. Aldayapti. Ot, ot deb. Ot, ot deb yotganman deb, otim qani deb. O'zi olib kelmaganmi kecha? Olib pishirib olaylik do'stlar. Necha ungacha nima qilamiz? Ha, bu shlemni qo'yib turaylik. Shlemni oldim o'zim bilan. Shlemni qo'yib turaylik. Ha, вот, все, to'g'rilab oldik. Qaysi Shlemni qo'yamiz, все, yopamiz. Bittasi pishgan bo'lsa bo'ldi. Ha, ikkinchisi ham pishdi, bo'ldi do'stlar. Biz yo'lga ketdik. Bu pechka ham yoniq eng qizig'i. Pastdagi bu ham yoniq. Nima qilish kerak endi? Shunga nima qilish kerak, to'g'rimi? Bu yoqqa ketishim kerak do'stlar. Mana mashinam bor. Uy, eshiklar ochiq qolibdi. Texnologiya asosida qurilgan eshiklarimiz. Tepa ham ochiladi. Yo'q, tepani kim ochdi? Qo'y, bo'ldi do'stlar. Ana bo'lmasam biz ketdik. Hali ham olib kelganim yo'q, mebel. Keyingi qism. Keyingi qismda olib kelaman do'stlar, nima edi hozir? Siz bilasizmi Arabboy? Da, bilaman. Nima u? Uzr, tegib ketdi. Aytaymi? Да. Ядровый tuxum. Ну necha? Ender Dragon'ni tuxumini olib ketamiz. Asha Qaytyaptim. baqiryapti. Qaytyaptim. Olib ket tuxumni deb. Ha? Sakrab sakrab borish kerak. Do'stlar, men bu yerda o'zim piknik qilganman. Piknik. Вот. 1 2 3 4. Mana shu yerdan bundaychasiga mana bundaychasiga uy qurganman. Стоп, bu nima? Bu nima? Magma-yu. Do'stlar, nima bu deb yonuvdi. Ustiga chiqib ko'rdim, esimda yo'q nimalik. Ну, esimda yo'q. Da, magma, magma. Magmalik esimda yo'q. Oyog'im kuyib qoldi. Otni qayerdan olib kelamiz? Topilachi. Voy! Bitta esdan chiqibdi do'stlar. Egar olmabmiz-ku. Egar olmabmiz-ku. Nima qilamiz endi? Shunaqa bo'lasiz-ku siz. Necha ho'yt ot bormi? Agar ho'ytdagi ot bo'lsa, rostdan ot bo'lsa. O, ot ekan. Egari ham bor ekan do'stlar, mashina olib ketamiz. Ha, ketdik. Ketdik, cho'x. Cho'x ketdik. Mashina olib ketaveramiz do'stlar, bizga qizig'i yo'q. Vo, diser yomon sotib ekan. Da, To'xtang, to'xtang, to'xtang. da. Orqangizga qarang. Yo'q, yo'q, to'xtang. Ikkita mol. Vo, ikkita mol. Hozir bitta edi. Cho'ta bular bir-biriga yopishib olib, bundan so'ng Yomon xayollar. Yana bitta ot bor. Buni ham egari bor. Da, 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 buni ham egari bor. I bormidi o'zim bilan? Voy. Ну necha, necha, necha? Do'stlar, ikkita ot, bitta joyda nima qilishyapti bular? Buni ko'rmayapmiz, do'stlar. O, ko'rmasa qanday baland ketadi. Tezroq, voy, tezroq uyga borib olmasam, men o'laman. Do'stlar, ekranni alishtirib oldim. Qaranglar, chiroyli ketishim. Hozir uni uyim keyin ip olib kelib, qanaqa ip olib kelib, yana qaytib kelaman. Sekin sekin nima qilaman man? Menda bitta ot bor, uni ko'ring do'stlar. Shuni ko'ryapsizlarmi? Wow! Do'stlar, mana uyga ham kelib oldik. Dua yetib qoldik. Arabboy keyingi safar o'ynaganimizda olib kirish beradi mebelimizni. To'g'rimi, Arabboy? Ko'tara olmayapmiz, shu. Do'stlar, keyin ot ham olib keldik. Keyingi videolarda nima bo'lishini bilmoqchi bo'lsanglar, unda obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolar chiqadi albatta. Do'stlar, birinchi man tushib olaylik. Do'stlar, agar shu videoda 100 ta bo'lsak, sizlar bilan men va Dostonbek billa shu Ko'rdinglarmi do'stlar? billa shunda o'ynaymiz. Hey deysan, nima olyapsan? Ha, ip olyapman bitta. Bo'ladi chos, bitta izumrud. Ha, bo'pti, shang'illaysiz. To'xtab turing, hozir beraman. Chiqarib olib pulimni. Tashladim. Ha, bo'pti. Ha, bo'pti. Ish 100. Nima deysan? Ya, ya, eshitma, qulog'ingizga bitta eshitdim deyman. Bo'pti endi. Nima ham derdik do'stlar. To'xta, do'stlar, hozir ekranni to'lab olaman. Bo'ldi do'stlar, ot ketib qoldi. Ketdik. Ipni baylab olib ketamiz. Qani ketdik. Yur otim, yur ot. Yur. Do'stlar, bu otni key kelyapsan. Mana shu yerga boramiz. Bo'ldi. Va sizlar bilan nimaga kirib keladi? Kimlar bor ekan? Kimimiz bo'ldi? Ну, bo'lsam do'stlar, sizlarga xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Do'stlar, shu videoda 100 ta bo'lsak va 20 ta like bo'lsa, sizlar bilan men shunda billa Dostonbek bilan billa po'palashamiz. Daqiqa qo'yib birlashasiz. Ya do'stlar, sizlarga bitta narsa aytaman dedim. 80 ta bo'ldik. Mani orzuyim 20 fevralgacha 100 ta bo'lish. A, ko'rdilarmi, kecha kuni video chiqarganman. 70 tani chopdim va 80 ta bo'ldim deb video chiqarganman. Shunga o'tib, shuni mana tirsa like bosib qo'yinglar, keyin meni kanalimga mana oy, to'g'ri, tirsa bo'ldi. Подписка ni bosib, like bitta bosib qo'yinglar, like qizartirib qo'yinglar. Men sizlarga video chiqarishda, ну, sizlar menga motivatsiya bo'lasiz, motivatsiya berasizlar video chiqarishimga. Qani bo'lmasam biza oy, qanaqa bo'lib ketdi? Xayrlashamiz. Xayrlashamiz to'g'rirog'i. Do'stlar, Xayr do'stlar.